зависимый odamda ong, o'ylash, fikrlash darajasi qanaqa tubanlikka tushib ketadiki, mana Dino deydi. Dinoning yana bitta belgisi shuki, do'stimiz bilan gaplashyapman, ya'ni qaram inson bilan. Aytayapti, "Aka", deyapti, "iste'molim uchun", deyapti, "uyimdagilar", deyapti, "ishxonamda xotirjam ishlashim uchun", deyapti. Ishxonamdan yana chiqib ketmasdan ishxonamda ishlashim uchun, deyapti. Ayolimni o'zi borib, bog'chadan farzandimni olib, klatga borib, menga klat olib berardi, deyapti. Ya'ni qarab, qidirib olib kelib berardi, deyapti. Mana bu butunlay boshqaruvni yo'qotish, butunlay ahmoqgarchilik deyiladi. Mana qaram insonni iste'moli nima oqibatlarga olib keladi. Mana shunaqa harakat bilan, mana shunaqa yashab kelayotgan qaram insonlar ko'p, juda ham. Ya'niki yana nima demoqchimanki, qo'sh qaramlikni bitta belgisi bu. Ya'niki o'zini qanaqadir shaxsiy chegaralarini qo'yib olmagandan, mayli erim o'zini yaxshi his qilsin, yaxshi ishlasin yoki bo'lmasa farzandimga og'ir bo'lib qolmasin, et-beti ormasin lomkadan deb turib, o'zini jarlikka tashlayotgan shu ota-onalar, ya'ni shu ayoli yoki bo'lmasa eri ko'p bunaqalar hozir. Lekin bu yo'l bilan hech qanaqasiga yordam berib bo'lmaydi. Faqatgina yana qayta cho'zishimiz mumkin. Xo'p, qatdan unaqa bo'lgan? O'sha shaxsiy chegaralar buzilgan. Bu bir. Ikkinchidan haligi qaram inson ham imini o'zi uchun qanaqadir zona komfort yasab olgan. Ular bilishadi meni. Ular meni bab aytganimni qilishadi. O'sha bilishadi-yu menga qiyinligini. Hozir iste'mol qilmasam meni o'tim oriyotganini bilishadi-yu. Hop bir marta olib berishdi-yu, yana qilib berishadi. Shu narsani deb turib ham harakat qiladi. Yo'masam holbuki vaqtida o'sha birinchi shunaqa harakat boshlanganning o'zida va'da bergan bo'ladi qaram inson. Yo bo'ldi, mana shu oxirgisi bir marta yordam ber menga deb. Lekin o'sha bir martasi ikkinchisini, uchinchisini, to'rtinchisini xullas keti yo'q, keltirib chiqaraveradi. Qo'sh qaram bu narsani iste'mol qilish uchun faqat davom ettirishga yordam beraveradi. Mana shu narsani sizlarga aytmoqchi bo'ldim.